vatandoshlar. Assalomu alaykum. O'ziga bek, o'ziga sulton, qadrdonlarim, barchangizga, oila a'zolaringizga sog'lik, omonlik, tinchlik, xotirjamlik, doimo baxt qurshovida yashashlaringizni Allohdan so'rayman. Men sizlarga vatandoshimiz Zokirjon Xolmuhammad o'g'li Furqatning Tug'on kim g'azalini aytib eshitiraman. Tug'on kim gardishi davron ayirdi o'z diyorimdan. G'amim ko'p ey ko'gilsan, bexabarsan oxizorimdan. G'ubori ishqvodi senda barbod urd andoqkim, biyobonlarda majnun to'tiyo izlar g'uborimdan. Qizil qondir sirishim, zaxfarondir chehrai holim, meni kim ko'rsa farq etmas xazon birla bahorimdan. Muhabbat dardida o'lsam, o'tib umrim ado bo'lg'ay, qamishlar o'rniga mehri giyo o'ngay mazorimdan. Adashgan kimsadek Furqat, qayon borg'um bilolmasman, qachon bo'lg'ay kitobgayman xabar yor o'z diyorimdan.